Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Ronaldo'nu haydagan Erik Ten Hag endi Rashfordni qo'rqitmoqchi. Erik Ten Hag Manchester United'ni boshqarayotgandan beri mashhur o'yinchilar bilan o'zaro munosabatda muammolarga duch kelmoqda. Cristiano Ronaldo va Jadon Sanchoning jamoani tark etishiga Niderlandiyalik murabbiy bilan kelishmovchiliklar sabab bo'lgandi. Endi navbat klub tarbiyalagan yulduz Marcus Rashfordga keldi. The Sun nashrining yozishicha, Erik Ten Hag Marcus Rashford bilan umuman muloqot qilmay qo'ygan. Klub mutasaddilari bosh murabbiy va mashhur o'yinchi munosabati buzilgandan xavotirda. Kelishmovchilikning kelib chiqishiga yanvar oyining oxirida yuz bergan vaziyat sabab. O'shanda 26 yoshli hujumchi tungi klubga borgan va spirtli ichimliklar iste'mol qilgan. Ertasiga kasal ekanini aytib, mashg'ulotlarga kelmagan. Bu holat Erik Ten Hagning g'azabini keltirdi. Bosh murabbiy ayni paytda Marcus Rashfordning jismoniy holati talabga javob bermasligini ta'kidlamoqda. Ekspertlar yuzaga kelgan vaziyat Marcus Rashfordning klubdagi kelajagiga jiddiy ta'sir qilishini bildirmoqda. Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida soqol chiqaruvchi, simirtiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtini davolashga, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi. Shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mbappe Ramos bilan Realga o'tishini muhokama qildi. Sergio hujumchiga Madriddan uy topishida yordam beradi. Sergio Ramos Kylian Mbappega Realga o'tishidan oldin yordam beradi. PSG bilan shartnomasini uzaytirmaslikka qaror qilgan hujumchi bir necha hafta davomida Madridga ko'chib o'tishga tayyorgarlik ko'radi. Lekin ob xabarga ko'ra Mbappe Ramos bilan aloqada bo'lib turibdi. Ular PSGda 2 yil birga o'ynashgan. Kylian hozirda Sevilyada o'ynayotgan himoyachi bilan Realga o'tishini muhokama qildi. Bundan tashqari qaymoq ranglilar sobiq sardori fransiyalik hujumchiga Madriddan uy topishga yordam beradi. Qayd etilishicha Sergioning poytaxtda bir nechta uylari bor va ulardan birini Kylianga sotishi mumkin. Fayzullayevga katta baho berildi. Abosbek Fayzullayev qisqa fursat ichida O'zbekistonning eng mashhur futbolchisiga aylanib oldi. Baxtiqor tarbiyalanuvchisi CSKA'dagi o'yinlari bilan butun Rossiya futbol jamoatchiligi e'tiborini qozongan bo'lsa, Qatar mezbonligidagi Osiyo Kubogida xalqaro miqyosda e'tirofga sazovor bo'ldi. Hozirda Fayzullayev Qatarning eng iqtidorli o'yinchilaridan biri va o'zbek futbolining kelajagi sifatida tilga olinmoqda. O'zbek futbolida chuqur iz qoldirgan O'zbekiston milliy terma jamoasining sobiq sardori Server Jeparov Eurofutbol.ru saytiga bergan qisqa intervyusida 20 yoshli hujumkor futbolchimizga yuqori baho berdi. Abosbek Fayzullayev Osiyo Kubogining eng yaxshi yosh futbolchi sifatida tan olingandan xursandman. Bu uning mehnatiga yarasha baho bo'ldi. Xorijga ketish haqida gapirganda birinchi navbatda qaysi mamlakatga va qanday klubga borishga e'tibor qaratish va hamma narsani tahlil qilib ko'rish kerak. CSKA'da qolgan yaxshimi yoki ketish foydalimi buni bilib olish shart. Faoliyatini davom ettirmoqchi bo'layotgan bo'lajak jamoaning o'yin uslubi juda muhim omil. Buni albatta inobatga olish kerak va ma'qul kelmaydigan joyga bormaslik lozim degan Server. Tinimsiz gol urayotgan Harri Keynni Angliyaga qaytaradigan klub topildi. Uzoq yillar Tottenhamda to'p tepib, ko'p gol urish qobiliyatiga qaramay katta sovrinlarsiz qolib ketgan Harri Keynni yozda Bavariyaga ko'chib o'tganda tajribali hujumchi Germaniyada ham gol ura olishini isbotlab kelmoqda. Keyin myunxenliklar safida barcha turnirlarda 31 ta uchrashuvda maydonga tushib, 31 ta gol va 8 ta assist qayd etdi. Bavariya rahbariyati Harri Keynni jamoaga taklif qilgan bosh murabbiy Tomas Tuxel bilan xayrlashishini bildirgan. Bu holat angliyalik futbolchiga ham ta'sir qilishi mumkin. Bir necha mavsumdan beri Keynni o'z safida ko'rmoqchi bo'layotgan Manchester United 30 yoshli to'pararni Angliyaga qaytarishga qaror qildi. Manchesterliklar yangi xo'jayini Sir Jim Redcliff yordamida bu katta transferni muvaffaqiyatli amalga oshirmoqchi. Shomurodovdan xushxabar. Kalerida ijarasi ustida to'p tepayotgan Romaga tegishli hujumchi Eldor Shomurodov qariyb 3 oylik tanaffusdan so'ng jarohatdan to'liq qutulib safga qaytdi. Bu haqda Sardiniya klubi matbuot xizmati rasman xabar tarqatdi. Crei sport markazidagi Kaleri mashg'ulotlari muxlislar uchun ochiq eshiklar kuni sifatida tashkil etildi.
Jamoa Carlo Enrique Giulini arenasini va maydon chetini to'ldirgan o'z muxlislari ko'z o'ngida ishladi. Mashg'ulotlar jismoniy mashqlardan boshlandi, keyin texnikani rivojlantirish va to'p bilan ishlash mahorati bo'yicha saboq berildi. Oxirida yuqoridan pas va darvozaga zarba berish takomillashtirildi. Eldor Shomurodov bo'lgan umumiy guruh mashg'ulotlarida to'liq ishtirok etdi. Yana bitta mashg'ulotdan keyin Claudio Ranieri Empoli'ga qarshi bahs oldidan ommaviy axborot vositalari xodimlari bilan matbuot anjumanda uchrashadi deb bayonot berdi Cagliari matbuot xizmati. Eldor Shomurodov dekabr oyining boshida Napoli'ga qarshi uchrashuvga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'ng oyoq barmog'i suyagini sindirib olgandi. 28 yoshli forvard tezroq oyoqqa turish maqsadida jarohatini operatsiya qildirdi va tiklanmoqda.